Bemalol. Eshitdingmi? Ichkarida bir narsa jartillatdi. Zarnigori размер ini beribsan, o'zinikini beringlar. Erta kunda yosh qaynonashka bo'lib olgan, ya'ni qaynona maqomiga o'zi sazovor bo'lgan, lekin mana man degan 18 yoshga ham o'rin bermayotgan quda xolalar. Qani, sizlar uchun xalatlarimizni обзор qilib beraman. Mana qaranglar, cho'nchaklari, materiallarga gap bo'lishi mumkin emas. Качество просто бомба. Yenglariga alohida e'tibor beringlar, modeliga buni qaranglar. Shunaqa chiroyli ishlov berilgan, Swarovski камушка lar bilan oldi полный замочек lar четкий yurib qo'yadi. Materialni endi qayta-qayta ta'riflasam ham kamlik qiladi. Shunaqa yup-yup kiyadigan mazza. Dubai House'da nafaqat eng nozik didli ayollarimizga liboslar, mana shunaqa четкий под цвет tushadigan ro'mollar. Mana oyoq kiyimga alohida e'tibor berib qo'ying. Bu nima deyapti? Toshlari nima deyapti? Xullas, kelasiz u boshdan oyoq sarpo qilib, maza qilib kiyasiz. Dubai House'ga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston bo'ylab доставка lar mavjud. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.